Akalar assalomu alaykum. 1 minut o'tkazmanglar, sizlar uchun zo'r foydali video qildik. Bizni hurmat qilib Andijondan kelishdi amakimiz. Mana nomerlari. O'zlari chetda o'tirishibdi. Hadovoylarni polni qildirgan kelishdi. Hozir mashinalarni ko'rdik. Mayatniklari zavodskiy holatda ekan, rezinkalar o'lgan, sharovoy amortisatörlari. Amakimiz bizni shunchalik hurmat qilib kelishdi. Zo'rla qilib beramiz. Akalar bo'lgan videosini qo'yamiz, bitta baho berasizlar, ketdik. Akalar mashinamiz tayyor bo'ldi. Yangi amortizatorlar, Nexia chashkalar bilan zavodskiy holatda qilib, mana pachinilar, mayatnilar, polni komplekt rezinka, sharovoy. Bitta qilib aytganda polni hadovoylarni qilib berdik. Mashina o'ta ideal chiqdi. Amakimiz hozir bitta minib ko'radilar, baho berishadi. Birgalikda kuzatamiz, ketdik. Akalar Andijondan kelgan amakimiz yurib keldilar. O'zlaridan xolis baho berishlarini so'raymiz. Amaki, mashina qalay bo'pti? Mashinaga gap yo'q. Juda zo'r bo'pti. Zo'rmi? Xuddalik ko'ngildagidek. Men endi 100 kilometr nariyoqdan keldim. Aha. Xudoyo polis dard ko'rmasin. Juda kelganimga arziydigan ish bo'pti. Juda zo'r. Andijonda qayerdan keldingiz? Men Andijon Sharxondan keldim. Sharxondan. Shuncha yo'l bosib kelganingizga shu yaxshi bo'ldimi? Juda chiroyli ish bo'pti. Qoniqdingizmi? Hammaga tavsiya qilaman sizni. Yer rahmat. Polis dard ko'rmasin. Ilohi Alloh omadingizni bersin. Amin. Hamisha oling, oldirmang. Boshqa xizmatlar qilib yuravering. Sog' salomat bo'ling, oilangizga baraka bersin. Allohu akbar, rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, mana shunday kesalayin sizlardan duolayini olib, chiroyli qilib beramiz. Bizda xafa qilish yo'q, hech kimni chotga qilib beramiz. Jonlaringiz sog' bo'lsin, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Nomer qoldiramiz pastda. Bemalol kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.